Assalamu alaikum everyone. Uh, amerika universitetlariga o'zi kirishda sizda nimalar kerak bo'ladi birinchi navbatda test scores bunga sit ielts va shu kabi imtihonlarni aytaylik sertifikatlari kerak bo'ladi undan keyingi narsa bu sizda hujjatlaringiz uh, bunga transkript school forms form umuman olganda form shu kabi narsalar kiradi undan keyin sizda activities qismi bor bunda siz honors and awards, ya'ni hamma narsani joylaysiz activities joylaysiztrbarchalarini aytaylik uh, barchasi haqida ma'lumot berasiz nimalar bilan mashg'ul bo'lganingiz haqida undan keyingi narsa sizda recommendation letters va vass qismlari bor undan keyingi keladigan savol aytaylik mana shu narsalarni hammasini to'ldirib bo'lgandan keyin keladigan savol sizda nima bo'ladi ya'ni qaysi universitetga topshirish universitetlar haqida ma'lumot olish bunda sizga tabiiyki google yordam beradi lekin universitetlarni veb saytlaridan ham o'zizga juda yam kerakli bo'lgan ma'lumotlarni olishingiz mumkin va bu juda yam oson ko'rib turganingizdek shu joyda olib qochdim chunki ko'plab studentlar aynan bu protsessni judaham konfuzing deb bilishadi ya'ni universitetlarni research qilayotganda ularni veb saytlari judayam aytaylik informativ bo'lgani uchun o'zlariga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni statistikalarni olisha olmaydi va ushbu protsessni keling birorta universitet veb saytida va yana aynan o'zimni sevimli tam mit ya'ni massachuses institute of technologyni official veb saytida sizlarga ko'rsatib bermoqchiman tаk <coughs> ko'rib turganingizdek biz veb saytga kirdik ke va bor, <fella> seksва, uh, u yerda bizda har xil sectionlar bor discover apply afford visit shu kabi sectionlar bor va bizda ko'pincha universitetlarda aynan apply sectioni o'quvchilarga yordam berish maqsadida ya'ni euh, applicantlarga yordam berish maqsadida aytaylik tuzilgan bo'ladi birinchi navbatda ko'rib turganingizdek bizda understanding the process for mit first year transfer applikants uh, kabi aytaylik bunda ham qismlari bor demak birinchi navbatda understanding degan process understanding the process degan sektionga kiramiz a ko'rib turganingizdekko'plab universitetlar bu yerda faqat mit veb sayti haqida gap ketmayapti ko'plab universitetlar kollejlar bizda o'zini veb saytida judayam to'liq ma'lumot berishadi va shulardan bittasi bu mit demak birinchi navbatda ko'rib turganingizdekshu kabi aytaylik judayam bizda kerakli bo'lgan qismlar mavjud va yana ko'pchilikni qiziqtirgan narsa bu admission statistiks keling mitga umuman olganda statistikalari bilan tanishamiz ikki ming yigirma birinchi yildagi ko'rib turganingizdek bizda general o'ttiz uch ming yetti yuz oltmish yettita demak jami hisobda ikki ming yigirma uh, ikkinchi yilning o'zida ikki ming yigirma ikki bo'ladimi o'zi topshirib bo'lganlar уже точно ikki ming yigirma ikki ikki ming yigirma ketib qoldim mali shu joyni anva bizna ko'rib turganingizdek ya'ni ikki ming yigirma ikkinchi yil hisobiga ko'ra topshirgan barcha applicantlarni ro'yxati ya'ni o'ttiz uch ming yetti yuz oltmish yettita odam bizga mid e topshirgan demak ulardan tasavvur qiling bir ming uch yuz o'ttiz yettitasi qabul qilingan bu, bu degani uch butun to'qson olti foiz bizdabo'lgan ko'rib turganingizdek anchagina yaxshigina drop bor early action va regular action bular haqida ham to'liq ma'lumot beraman lekin bizda ikkita application bosqichi bor uh, va bizda tasavvur qiling early actionni o'zida 14781 ta odam topshirgan uh, regular action o'n sakkiz ming odam topshirgan va uh, bu yerda ko'rib turganingizdek early action admits ya'ni ular qabul qilinganlar 697 ta uh, va deferr to regular action regular actionga o'tqazib yuborilganlari to'qqiz ming to'rt yuz sakson sakkizta elasduin the regular action ya'ni uh, regular actionda topshirib ko'rgan applikantlardan bir yuz yetmish oltitasi qabul qilingan bunaqa statistikalarni yanada davom ettiramiz applicants offered a place on the applianpnh ya'ni wait listga kirgan applikantlar bizda yetti yuz oltmish uchta va wait listdan qabul qilingan applikantlarni soni ko'rib turganingizdek nolga teng ya'ni hech qaysini qabul qilinmagan us itizen bu ham juda ham yaxshi informatsiya ya'ni bizda amerikani o'zini aytaylik fuqarolari topshirganmi yoki bo'lmasa international tudeta ko'rib turganingizdek biz yigirma to'rt ming bir yuz oltmish beshta amerikani o'zini studentlari topshirgan va bundan bir ming ikki yuz bittasi admit bo'lgan -yən, ya'ni qabul qilingan to'qqiz ming olti yuz ikkita bu international a va undan ham bir yuz o'ttiz oltitasi demak qabul qilingan va bizda eng kulminatsion nuqtaga yetib keldik masalan bizda test skorlar bilan tanishamiz hozir bu yerda ko'plab ya'ni topshirganlar orasidan aytaylik 50 mana middle 50% score range of admitted students, ya'ni 50% o'rtacha qabul qilingan studentlarni statistikalari bilan tanishamiz birinchi navbatda bizda SAT sit ma yetti yuz to'qson SAT evidence based reading istik, -780 -780 -780. bu narsa bizda ko'rib turganingizdek 730 dan 780 gacha bu o'rtachasi ACT, uh, va shu kabi informatsiyalarni bu yerda ko'rishingiz mumkin this is the thing guys. ya'ni bu yerda ko'rib turganingizdek juda ham ko'p ma'lumotlar berilgan bo'ladi va yana дальше agar o'qiydigan bo'lsak bizda common data set, registers and en statistics, ya'ni shu kabi ma'lumotlar ko'plab veb saytlarda to'liq qilib berilgan va shuning uchun ham bu narsalarni bemalol qidirishingiz mumkin uh, ko'plab universitetlarning veb saytlarida ketib qoldi bildim Ketmadim? Normalmi? Ну, <laughs> пахать. <laughs>